har bir ota har bir ona farzandiga farzi aynni o'rgatmabdi gunohkor bo'libdi chunki nima uchun har bir ota uchun ona bo'yniga mas'uldi al abu masulun fi ahli masulu har bir ota ahli baytiga mas'ul ana endi o'zimizga savol berishligimiz kerak farzandimiz alhamdulillah katta bo'ldi farz aynni biladimi yo'qmi namozni farzini biladimi ro'zani farzini biladimi tahoratni farzini tayammumni farzini amru ma'ruf nai munkar hayzu nifos biladimi yo'qmi agar o'rgatmagan bo'lsak alhamdulillah biz tirikmiz hozir o'rgatishimiz kerak farzandimiz bugun qirq yoshda undan kattadir ba'zilarimiz borib otalik vazifamizni qilib o'rgatishimiz kerak olloh taolo oldida ro'zi qiyomatga javobgar bo'lmaylik azizlar bu hazil emas bu iymon masalasi iymon bu tavsiya emas